Uchrashuvlar turlari. Sizni ko'rib yomon xursand bo'lib ketdim-da. Siz boshqachasiz, bilasizmi? Men bu boshqa qizlarga o'xshamaysiz-da, chunki men bu qizlarning hammasini qanaqadir yigiti bormi, texnikni gaplashib yuradi-da, cho'p. Kim bu anaqa? Server Dubai. Turfirmadan. Ha, turfirmadan ha? Yaxshi-da. Gaplashib yuradi-da, kim bitta yigiti bilan gaplashadi, kim tegmoqchi bo'lgan yigiti bilan gaplashadi. Noto'g'ri-da bu. Qiz bola bunaqa bo'lishi. Qatta sof tuyg'ular, muhabbat qatta. Donik Malibu. Bu Yandex Premium'da yuraman-da. Ha, Yandex. Shuni aytaman-da, qanaqadir yolg'onchi bo'lib ketdi. Sof muhabbat qolmayapti dunyoda, bilasizmi? Mani jonim. Oyi, meni yuradigan qizim bor. Hali sizga Madina xon. Hammasi yoqdimi? Yoqqan bo'lsa men juda xursandman. Endi xudo xolasa. Shuni qaramaysizmi? Ahamiyati ham yo'q, Madina xon. Siz uchun jonimni ham berishga tayyorman. Pulidan xavotir olmang. A bo'lmasam, yodimasiz, mana mashinada kutib tursangiz hozir chiqaman. Yoqdimi? Rosa yoqdi aka. Shunaqa ham yoqdi lekin qiz bor-u. Ha, ko'rdim yoqqani. Juda shedrik bo'lib ketibsiz. Kartochka meni ko'rdi. Xolaganing uchun to'layman. Aytaraman, da beraman o'sha pulingizni. Mana kartochka. Pitsanta bo'yoq. Esingdan chiqmasin. Tushundingmi? Endi hozir qizni kuzatib qo'y. Taksiga tashab qo'y endi. Puling bormi? Yo'q. Sizni kartingizda shudami? Kelin bolani adasi nima qilarkan? Bilasizmi, men siz haqingizda hamma narsani bilib oldim. Adangizni 3ta 7 geliklari bor ekan. 3ta 7, 7 7 7. Va katta zavodlari bor ekan. Va? U yerda nima chiqadi bilmadim-u, lekin pul ishlab chiqaradi deb men o'yladim. O'yizlanichi, tilla do'konlari bor ekan, ha? Bitta emas, 10ta. Ukingiz bor ekanlar, ikkita singiz bor ekanlar, Amerikada o'qishar ekan-a. Amakingiz ham bor ekanlar sizi. Sizni mehmonga chaqirayotgan ekanlar. Tez uylangin, tez uylanib kelin bola bilan kelgin deyotgan ekanlar. Ham to'g'rimda ham biror nima deyishdimi? Siz to'g'risizmi? Voy, hamma gaplar siz to'g'risizlar yo'q. Hikmat aka. Men Sanjar aka. Hikmat otammisiz? Voy, Sanjar aka, voy, nima farqi bor? Otingizlami, sizmi? Xullas, Sanjar aka. Biror narsa zakaz qilamizmi? Et italyancha mebel qism. Madina xon, menga yoqdingiz. Ko'p uchrashuvlarga chiqqanman, lekin siz boshqacha ekansiz. Dunyo qarashlaringiz menga yoqdi. Lekin bitta narsa meni o'ylantiryapti-da, nimaga bu kelganingizdan beri qovog'ingiz ochilmaydi? Nimaga nastroyingiz yo'q? Yo, ortiqcha nimadir gap gapirib qo'ygan bo'lsam, uzr. Ha, bumi. Bu meni jonim bo'ladi. Bu qiz o'yinga yoqmaydi. O'yinga siz yoqasiz. A demak, bilasiz, o'yinga siz yoqmaysiz-ki, men sizga uylanaman. A bu prosta menga yoqadi. Bu endi ko'chada endi sizlarni nima desam ekan? Bir bilasiz-ku endi yigitchilik. Chunki siz ko'ngilingiz xotirjam bo'ladi. Agar yoqmayotgan bo'lsa, eting, mashina chiqib turadi. Men jon mashina chiqib. Qiz bolaning Instagrami yo'qmi? Madina. Madina. Voy, o'zim o'rgilib ketay. Yaxshimisiz? Kutib qolmadingizmi? Yo'q, rahmat. Xolaning kundalaridan chiroyliroq ekansiz. Sizni o'qiydi deyishdi. Bu yil xudo xolasa yozda diplom olasiz, shunaqami? Yo'q, 3-chi kurs. Kechirasiz. Sergelida domim ipoteka. Mashinam arendasi. Kontraktingiz to'lamayman. Yo'q, tushunmadingiz. Byudjetda o'qiyman. Byudjetda o'qiysizmi? Hozir ketib qolganimda baxtimdan uchib ketardi. Nima bo'pti xunob bo'lsa? Voy, Zarina xon, biram chiroylisiz, ko'zlaringiz, qoshlaringiz, sochlaringiz. To'g'risini aytsam, siz bilan bir hafta o'tirishga ham tayyorman-u, ammo vaqtim yo'q, ketishim kerak. Tushunaman. Ishlaringiz bo'lsa kerak-da. Yo'q, ishim yo'q. Shunchaki onam mana shkafiga hamma qizlarni yetib qo'yibdilar-da uchrashuvga.
onun stolda kutu oturup da bittiğinizi. Beygacı, siz bundan çıralı olursunuz, yana kayıt gelme ama gitmeyi durayım, boptum ha. Gazali Han? Gazali Han. Bekleyin yapma. Sizi mahalle reisi tavsiye kıldı. Doğrusunu etsem, Madine menge cüde hem yoktayız. Doğrusunu etsem, sizden menge yoktayız. Doğrusu bunu kutma geldim. Şu çün, kelin sizi bağırım gibi olsaydı. Kelin. Vay bram, başka çirken siz. Bütünüzden başka çirken, ey benim. Zor, zor, gel yok. Kaçan indi kelasız? Ya indi boraman. Burası indi kurşum kere etti. Ben bu Xorazm'da yaşayız, Parajnak'a boraymanım üçüncü yol, doğru mu? Hani, hoşçakalın.